Siz o işi hamkar bo'lyapsiz, bitta odamingizdan 100% pul qaytyapti. Bitta foiz yo'q. Yana kamiga sizga xuddi men o'yinlar qilaman, masalan, mana yigitlar gap o'yinisida. Yillik 100 mingdan 100 dollardan 10 kishi bitta yig'ilsa, bitta narsa bo'ladimi? Nimadir olasizlarmi? Yo nimadir? Doim pul bo'ladi deyshadi. Shunaqa. 10 kishi bitta yig'ilib, kimdirda hojati chiqadi, to'g'rimi? Yana 10 kishi keyin safar yana navbat qilasizlar. Buni ham xuddi shunaqa. Siz endi bitta 3 kishi bilan boshlasangiz, ular 3 kishi, ular 3 kishi kelgan paytda 10 kishi, 20 kishi bo'lgan paytda katta summa. Yana pastlik 10 kishi, hamma o'zini komandasini qilgan paytda katta summani olyapti. Hech kim hech narsa yutqizdirmayapti. Keyin buni 3 burchak shaklini piramida deyishadi. Aslida bu 3 burchak shakl. Lekin mana hozir aytib borgan bo'lsam, hammasi tushunib borganmisiz? Birinchi odamingizdan siz pul qaytyapsiz, olyapsiz. Ikkinchi, uchinchi odamingizdan xuddi mana siz olmagan paytda komandangiz olyapti. Komandangiz olgan paytda siz olmayapsiz. Piramida shakl bo'ladigan bo'lsa, faqat tepa deb bo'ladi. Hozir bitta men olmayapman. Mana bugun ham bular bular hamas. Meni o'rganimga chiqsa, bular ham olmaydi. O'sha men bir vaqtlar olgan pullarni bular olyapti. Endi. Ha, endi siz hamma ishlagan ishlar nima qilib? Mana hozir men taymda keladiganlar o'sha 9 ga 8 ga kelgan orqama ketin hamas pulni olyapti. O'sha 10-chi ga kimdir kelsa 10-chi pulini oladi. Men olsam ular olyapti. Men olmaganimda ular olyapti. Ashna bir-biriga bog'liqda bu narsa. Mehnat evaziga bo'ladi-da. Xuddi shunaqa. Bu yerda aqliy mehnat bor-da. Uch burchak shaklida deyapti. Piramida deyapti-da. Faqat tepa deb pul oladi deyapti. Piramidani. Lekin bu joyda siz o'zingizdan olasiz, komandangizdan oladi, pasizga komandangizdan hamma oladi. Lekin mana bu joyda piramidada bitta mana aytdim, g'ishi ko'tsa, uch burchak shaklida g'ishi ko'tsa, u quliydi. Lekin men aytdim, men ishlamay qolsam yoki komanda ishlamay qolsa, men to'xtab qolmayman. Komandada 5 ming, 10 mingta bo'lganda, bilmayman, 5 dollardan kirganlardan-da, necha mingta bo'lgan bo'lsa, uni mingtasi yoki 4 mingtasi chiqib ketsa ham men qulab qolmayman. Menga 3 dona aktiv taymi kelib bersa bo'ldi yoki klon. Klon deydigan odamlarni o'zi kelaveradi. Ko'ryapsizmi? Bu piramidaga umuman nima faqat uch burchak shakli xolos bu joyda. Uch burchak bo'lgani uchun odamlar shunday deyapti. Lekin asli piramida ham yomon narsa bas. Bilsiz, ota-ona, ota-onadan farzandlar, farzandlardan nabiralar evara chevara bo'lib ketadimi? O'sha piramidami bu? O'ylab qarasiz, mana davlat anaqasi ishlaydiganlar. Direktor, zam, o'qituvchi, kim bo'ladi? Keyin bo'g'im-bo'g'imlarga bo'linib ketadi. Shuning misol bu ham uch burchak shaklidagi piramida desa buni ham aytish mumkin misol. Endi ongli ravishda hisobni qayta ko'rsatdi. Lekin aslida bunaqa bir piramida o'zi yomon narsa emas demoqchiman-da. Uni odamlar nima uchun yomon deydi yoki nima? Ha, piramidami? Ha. Kompaniyami? Ha. Hozir senga shuncha narsa qilishadi. O'z olgan yo'q, u bu deyishadi. Aslida mana men yosh katta opalar. Mana yosh katta hojakalar, hoja nimalar? Hojakalar ham ko'pdi. O'shalar menga nima olmaganimda ular kelmasdi nima oldimga. Men olib bir nimani ko'rsatmaganimda hozir yosh katta 60 yoshli o'ktam opam borlardi. O'zimiz yonimizda. Yosh katta ular aldamaydi-ku. Yonimizda. O'sha hozir 1 yil oldingi holatim bilan hozirgi holatimda juda bir ustimda o'zgarish bo'lmasa ham, uyimda boshqa-boshqa ishlarimda o'zgarish rosa katta bo'lganda, juda ham katta. Uncha-muncha ayol kishi qiladigan oddiy uy bekasiman. Uncha-muncha biznesmen ayollardan ham yaxshigina topib ko'p qo'yyapmiz-da misol. Uning uchun faqat inson halol bo'lishi kerak, to'g'ri bo'lishi kerak. Insonlarga to'g'ri yetkazirib, xiyonat qilmaslik kerak, yolg'on gapirmaslik. Buni marketing qanday bo'lsa, shuni o'rganib, xuddi o'sha narsani komandaga berish kerak-da. Olish kerak komandadan pulni, bilim berish kerak. Ko'rasizmi, siz pul bermang. Chunki bandasiga pul bersangiz, to'ymaydi-ku. Allohdan so'rab turib, siz komandani tortib olasiz, sizga pul kelyapti, komandaga bilim obuchenie beryapti. Bu ham keyin kimgadir xuddi shu narsani qiladi-da. Hozir men sizga nima beryapti? Bilim. O'qituvchi, shu o'qituvchi bo'lasiz xolos bitta. Men sizga nima beryapti? Ongda ochish kerak. Donalar yemaydimi? Ham endi u tarafiga kelsangiz, tushunmayman. Hammasi naqa endi u nima bas-da endi ularda naqa qilsak, to'g'risali qaysi tomonda kimgadir minus gap gapirib qo'ymaydi. Lekin hamma joyda bor. Bitta narsa mana bozorda ham bor-ku. Masalan, oddiygina mana sotmoqchi bo'lsak, deylik, mana shu 5 mingga kelgan. 5 mingga kelgan, lekin men sizga sotyapman, shunaqa maqtab turib 10 mingga sotaman. Lekin aytaman men shuni. Siz hech bo'lmasa 8 mingga bering desiz. Yo'q, o'zi narxi menga o'zasi 5 ming degan. Yo'q, menga narxi 9 ming degan. Yolg'on gapiryapsiz. Bu ana yolg'on. Yolg'onmi? Yolg'onda men rizqimni beryapmanmi? Shuni sotib 5 ming narsani yo'q 9 mingga deb sizga sotyapman, 4 ming foyda qilyapman. Bu endi halolmi, harommi? Harom. Ana shu narsalarga men hamma bozorda bor bu narsa. Tarozidan urushi bor, metrajdan urushi bor. Halol harom desa, o'sha taraflardan topish mumkin-da.
Endi bundan ham qaysir inson. Bilik haligi bitta nimadan aqa kelgan. Diniy naqalar gapirishganida shunda qassobchilik halolmi, harommi, qassoblik kasb. Eshitdim. Eshitganmiz, audiolar. Ripanda ham bor. Bizni CTV'da ishlaydigan liderlardan 10 ta lider kelsin deyligi, 10 ta liderdan bitta nopok ishlaydigan chiqardi. Odam davlar nima qilgan? Bitta CTV'ni noto'g'ri pullarni olishda, xiyonat qilishda yoki komanda olib qo'yishda yoki pul odamlar pulini bermasa nimadir bo'lsa, o'sha nomi nima bo'ladi, lekin hamma CTV nomi qora bo'ladi. Bilasizmi? Podaga kemaga tushgan joni bir dedi-yu. Endi o'sha yerda hamma CTV'ga ham, hamma kompaniyaga qaysi kompaniya ish boshlashidan oldin, umuman qaysi korxona ish boshlashidan oldin yomon niyatda boshlaydi. Burkurashni xohlaydiki, zo'r bo'lishni xohlaydi, hamma davlatga kirib olishni xohlaydiki, to'g'rimi? Bu kompaniyalar hammasi shunaqa. Mahsulotli kelami, boshqasi kelami, nima kelsa qat'iy nazorga, ananaviy biznesda tovarlar bo'ladimi? Hamma o'zining narsasini zo'r o'tishni xohlaydi. Kerak bo'lsa chet eldagi o'tkaz xohlaydi. Endi buni ichida ishlatadigan odam, odamlarga yetkazib beradigan o'rtadagi orator, liderlar yoki speaker deydimi yoki o'sha insonga yetkazib beradigan inson, yetkazib beradigan insonlarmi, yetakchilarmi deydi. O'rtadagi o'rtakash deydi, yani har xil kim nimasi. O'shalarning ichida bir nopoki chiqmasa, hamma narsa zo'r ketadi. Endi bizda bu to'shanaqa narsa insonlar bor. Ayniqsa biz endi naqa qilmaymiz, masalan, siz o'zingizni qishlog'ingiz yoki o'zingiz shahringiz yoki o'z mahallangizda qaysi ma'noda bo'lmayapti, u bunaqada, bunaqada ongunda bu deydigan bo'lsangiz, bizda O'zbekistonimiz haqiqatan ham o'zi anchagina saviya tarafidan, ong tarafidan ancha past. Bu onlayn internet bizni chet eldan kirib kelgan. Biz endi voy onlayn, men mana ming marta shukr aytaman, xursand bo'laman nimani berganiga, ana bu virus kirganiga. O'sha infeksiya viruslar kirib, onlayn internet bo'lib, onlaynda darslar bo'lib odamzodni ongi onlaynga o'rgandi. Agar shu kirmaganda, shu kasallik kirmaganda o'rganmas edi deyman-da. Onlayn voy onlayn san deydi. Endi nima bo'lyapti? Chunki onlayn darslar qo'yapti. O'g'li qizini qing, onlayn san o'rgana. Lekin necha yillar oldin boshqa joylarda o'rganib keldik. Hozir biz 5 dollarga qilayotgan ishimizni ular uchun hech narsa emas. Biz o'sha 5 dollar 65 ming pul topadiganimiz, aslida bitta obet qilganmiz, yo'g'ib ketadi. To'g'rimi? Lekin siz 5 dollar bilan mana mehnat qilgan, shuncha summa beryapti. Uni voy dedi-da, hajimda o'qib o'rganib jinde salbi nima endi? Jinde bo'yningda o'rganchi, nima bor ekan buning ichida? Nima uchun bu ayol yoki bu erkak jon kuydirib gapiryapti deydi. Shu narsani o'ylamaydi-da. Bitta yosh bola aytsa, "Ha, sen o'zi olmagansanmi?" "Yo, o'sha yosh balani oldiga kir. So'ra, oldim." "O'rgan. Va sendan kattasi bormi? Sen yangi kirgan bo'lsang, keyin bari sen yoshsan yoki sen hali to'liq ma'lumot. Sendan kattasiga kel, shu narsani bitta eshitib ko'raychi deb ko'rsin, o'zi uchun imkoniyat ber deydi. Alloh taolaning har safar imkoniyat beriladi-ku. Uni faqat ishlab qolish kerak edi. O'zimizga bog'liq. Sitat bo'lish kerak. Menga boshlang yo'q aka. Ketaveraman naqa. Hukumatda liderlar bot qaranglar. Masalan, birinchi stol 2 dollar, ikkinchi stol 8 dollar, uchinchi stol 32 dollar. Uchinchi stol men bastasak 42 dollar bo'ladi. 2 odam yozasiz, sizga 2 plecho keladi. Екі адам өзін екеуін төртеу жасса, сіз өзі төртінші столға өтесіз. Сосын, мана төртеу, оның астына өзінің екеу-екеуін жазған кезде, сіздің төртіңізге екі плечо келеді. Бұл өзінің 16-сын жазған кезде, олар төрттегінің асты екінші линиясын жабатта, сіз 5-ке келесіз. 32 менен 5-те 2 плечо жабылады, 64 менен сіз общий 5-ші стол жауап шығасыз. Сонда общий 126 адам менен 1563 доллар доход таза шығады. 215 долларын өзіңіздің свой домдағы логиніңіз бар ғой, сол жердегі жаңағы өзіңіздің бірінші, үшінші, бесінші доменіңізге қоясыз, 190 доллар одан шығарып аласыз. Ал 100 доллар менен Астрова желанияға тұрасыз. Бір адамыңыз келгенде бұл 100 долларды да шығарып аласыз. Ал егер де 4-ші столмен бастасақ, 2, 8, 32, 128, яғни 170 доллар менен тұрасыз. Бастайсыз да, 4-тен бастасақ. 2 адам менен 2 плечо келеді, 4 адам менен сіз 5-ке шығасыз. Сонда, общий 6 адам менен 5-ші столға шығасыз. 4-тің астынан 8 келген кезде 2 плечо келеді 5-ке, 8-тің астынан 32. Общий 30 адам менен сізде осы доход шыға келеді. 1583 доллар. И мынаны свой домнан сразу 190 доллар қайтарып аласыз. Ал 100 долларын Астраваға бірінші адам келгенде қайтарасыз.